jangovar va jismoniy tayyorgarlik professional faoliyat mezonidir shu maqsadda milliy gvardiya tizimida xizmat olib borayotgan xodimlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkillashtirish kasbiy va jismoniy tayyorgarligini oshirish hamda ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini yanada keng targ'ib qilish maqsadida milliy gvardiya buxoro viloyati qo'riqlash boshqarmasi sport majmuasida milliy gvardiya hamda dinamo sport jamiyati bilan hamkorlikda har qanday ishtirokchidan da katta kuch iroda hamda chidamlilikni talab etadigan sportning funksional ko'p kurash turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi qiziqarli va murakkab shartlarga boy bo'lgan mazkur bellashuvda milliy gvardiya tizimida xizmat qilib kelayotgan yigirma nafardan ortiq xodimlar hamda harbiy xizmatchilar qatnashdilar tezlik epchillik chaqqonlik va chidamlilikni oshiruvchi musobaqa hakamlar hay'ati tomonidan baholanib borildi unda ishtirokchilar ma'lum belgilangan vaqt davomida besh bosqichdan iborat bo'lgan shartlarni bajarishlari kerak bo'ldi murosasiz va qizg'in kechgan ushbu musobaqa xodimlarning jismoniy chiniqishlari bilan birgalikda hamkasblari orasida sog'lom raqobat rivoji uchun ham, ham ayni mudda bo'ldi yakunda g'oliblarni taqdirlash marosimi o'tkazildi musobaqa yakuniga ko'ra faxrli birinchi o'rinni milliy gvardiyaning buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchisi safdor rustam saparov ikkinchi o'rinni qo'riqlash boshqarmasi xodimi leytenant ulug'bek to'xtayev uchinchi o'rinni qo'riqlash boshqarmasi xodimi safdor shahzod nishonovlar egallashdi musobaqa so'ngida g'oliblarga viloyat dinamo jamiyatining faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alari topshirildi